<Sessimus> <Sessimus> siz birinchi navbatda qilishingiz kerak bo'lgan ish bu o'z hayotingizni tartibga solishdir men va siz buni albatta qilishimiz kerak xo'sh siz o'z hayotingizni tartibga solish uchun nima qilishingiz kerakligini bilasizmi ertaroq uxlang tungi namozingizni o'qingda uxlashga yoting tungi soat birgacha kafelarda o'tirmang kinoteatrlarga bormang do'stlar bilan sayr qilmang bular sizga hech qanday naf keltirmaydi tungi namozingizni o'qing uxlang va ertaroq uyg'oning ertalabki namozdan oldinroq azon chaqirilishidan yigirma o'ttiz daqiqa oldin uyg'oning tushunaman bu ilojsizdek tuyuladi lekin bu ilojsizlikning yagona sababi tuni bilan har xil seriallar ko'rib o'tirishingizdir mana nima uchun erta turolmaysiz tungi hayotga chek qo'ying tuningizni uyqu uchun sarflang agar siz tuni bilan bema'ni ishlarni qilmasangiz agar siz har kecha o'z qalbingizni gunohlar bilan o'ldirmasangiz agar siz bu kabi ishlar o'rniga tunlari uxlasangiz albatta erta uyg'ona olasiz va ertalabki namozingizni vaqtida o'qiysiz azizlarim gapimga quloq soling hech bo'lmaganda haftada bir martagina ertalabki namozingizni masjidda o'qing men sizga har kuni shunday qiling demayman haftada bir marta xolos haftada bir kunni shunga ajrating shunda siz masjidga kechikib imom ibodatini tugatib salom berayotganida emas aksincha vaqtida kelib jamoat bilan namoz o'qishga ulgurasiz bundan o'zingiz ham hayron qolasiz Mashalloh. nahot men bomdodni masjidda jamoat bilan o'qidim atrofga savol nazari bilan qaraysiz masjidga kelganimni hamma ko'rdimikin sen ko'rdingmi senchi e'tibor berdingmi masjidga ertaroq keling men sizga aytsam masjidda o'qilgan ertalabki namoz insonga takrorlanmas ruhiy ta'sir ko'rsatadi buni so'z bilan ifodalash qiyin siz namoz uchun kelasiz va masjidda jimgina o'tirib qur'on o'qib namoz vaqtini kutasiz tong yorishishi oldidan Allohga duo va iltijolar qilasiz birozdan so'ng boshqa musulmonlar bilan son sanoqsiz farishtalar bilan bir safda namoz o'qiysiz siz uyquni tark etib tongi vaqtingizni allohga ibodat bilan o'tkazasiz siz bularga tungi bedorlikni tark etibgina erisha olasiz haftada bir martagina masjidda namoz o'qib siz shunday ruhiy huzur va halovatni his qilasizki masjiddan chiqishingiz bilan har kuni ertalab shunday qilmaganingizdan juda ham afsuslanasiz kafolat beraman masjiddan chiqishingiz bilan o'z o'zingizga oh qaniydi har kuni shunday qilsam deb qolasiz shuning uchun ham hech bo'lmaganda haftada bir masjidga kelishni boshlang shanba tongiga o'tar kechani har xil bazmlar kechasiga aylantirib olmang chunki juma namozini o'qib bo'lganingizdan keyin shayton sizni dam olishga biror film ko'rishga qiziqtira boshlaydi shayton qanday qilib bo'lsa ham namozlarimizga zarar yetkazishga urinadi ular hozirgina juma namozini ado etdilar nima qilsa buning mukofotini bekor qila oladi albatta shu kecha biror film premyerasini ko'rishga undab va shu bilan butun dam olish kuningizni shunday o'tkazasiz yo'q aslo bunday qilmang jumangizni to'lig'icha foydali o'tkazing